Mana video trendimiz, tunikafonimiz, delala fasonimiz mana xudo xohlasa bitdi bugun. Mikrofon dela fasonimiz xudo xohlasa bitdi. Mana bugun topshirdik mana. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Vodiy bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab qilamiz, xudo xohlasa. Kelishilgan narxda hamda siz xohlagan usul va dizayn qo'ldan kelgancha xudo xohlasa qilib beramiz. Chiroyli qilib o'xshatib deganda. Mana mangalni tepasi va bu letniy oshxona deydi-ku, mana shunaqa joy. Letniy kuxnani patologiya tunikafon bo'lgan mana. Bu tomon tapchan deydi-ku, yozgi tapchan. Shunaqa gaplar, hurmatli obunachilar mana. Mana gaziroklarimiz bitgan holati. Chiroqlar ham joyida. Figura, tashqi gazirok figurasi, darvozaxona figurasi. Shunaqa gaplar.